Uyqu haqidagi qaysi dalillar afsona ekanligini bilib oling. Tongda qo'ng'iroq ovozini eshitib, uyg'onib, uni yana qayta-qayta ortga surasizmi? Bu jarayon har tong takrorlanadimi? Bu sizning odatiy tongingiz. Shuning uchun o'zingizni kamroq uxlashga odatlantirishga qaror qilasiz. Bu foyda berarmikan? Birinchi afsona: uyqu vaqtini qisqartirish tetiklikka ta'sir ko'rsatmaydi. Ayrimlar uyqu vaqtini har kuni 1-2 soatga qisqartirib borib, o'zingizni tetik his qilaverasiz deyishadi. Mutaxassislar ushbu afsonani tekshirib ko'rib, inson uchun bir kecha kunduzda 6-9 soat uyqu zarurligini ta'kidlashdi. Ha, avvaliga erta uyg'onib, o'zingizni yaxshi his qilishingiz mumkin. Lekin uyquga to'ymaslik ortib boradi. Natijada miya to'liq faoliyat ko'rsata olmaydi. Diqqatni jamlash susayib, ta'sirchanlik sekinlashadi. O'zingizda adashishlar va xavotirni his qila boshlaysiz. Agar kamroq uxlashni istasangiz, har kuni odatdagi vaqtdan 1 soat erta uxlang. Dam olish kunlarida uzoq uxlasangiz ham uyqu yetishmasligini o'rnini to'ldira olmaysiz. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Biz esa davom etamiz. 13-2-1-0 texnikasi mo'jizaga sabab bo'ladi. Ushbu fikrning mazmuni shundaki, uyqu vaqtidan 10 soat oldin kofein iste'molini to'xtatish zarur. Undan so'ng uyqu vaqtiga 3 soat qolgunga qadar hech narsa iste'mol qilmaslik kerak. Turli xayollardan xalos bo'lish uchun uyqudan 2 soat oldin ishlarni to'xtatish zarur. Va uyqu vaqtigacha 1 soat qolganda hech qanday yorqin ekranlardan foydalanmaslik va nihoyat 0 tonggi qo'ng'iroq chalinishi bilan uyg'onish, ya'ni ortga surmaslikdir. Ekspertlarning fikricha, bu texnika samara beradi va kelgusi tong tetik uyg'onishingizga yordam beradi. Bu juda foyda beradi. Buni o'zingizda sinab ko'ring. 3-chi afsona: tezroq uyquga ketish uchun mayin nuqtalarni uqalang. Ushbu nuqtalar quloqlarning ortida, sochlarning quyi qismi orasida joylashib, bu asab tizimini bo'shashtirishga yordam berar ekan. Mutaxassislar ushbu afsonani ham tekshirib ko'rib, uyqu miya va gormonlar bilan bog'liq bo'lib, uqalashga aloqasi yo'qligini ta'kidlashdi. 4-chi afsona: uyqudagi holat ahamiyatga ega emas. Bu afsonaligi aniq, chunki uyqu vaqtida umurtqa pog'onasining va boshning holati muhim ahamiyat kasb etadi. Noto'g'ri holat bo'yin va belda og'riqlarni keltirishi yoki nafas olishni qiyinlashtirishi mumkin. Insonlar odatda 3 xil holatda uxlashlari mumkin. Agar chalqancha uxlasangiz, muammo yo'q. Yuqoriga qarab uxlasangiz ham bo'laveradi. Lekin bunda beldagi og'riq yoki xurrakning kuchayishi kuzatilishi mumkin. Biroq bu holat bo'yin uchun foydali. Qorin bilan uxlash xurrak otishni kamaytirishi mumkin. Lekin bo'yin va bel hamda asab tolalariga bosim tushishi mumkin. Siz qanday holatda uxlaysiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. 5-chi afsona: tezroq uyquga ketish uchun paypoq kiyib oling. Ajoyib fikr. Siz darhol uyquga ketmaysiz-u, lekin miya dam olish vaqti ekanligi haqida belgi oladi. Paypoqlar oyoqlardagi qon aylanishini ta'minlaydi. Qon tomirlar kengayib, issiqlik tezroq tarqalib ketadi. Bu tana haroratini kamaytirib, yaxshi uxlash uchun zamin yaratadi. Agar paypoqda uxlashni istamasangiz, uyqudan avval xonani yaxshilab shamollating. Bu holatda uyqu sifati ham yaxshilanadi. Shuningdek, u melatonin gormonini ishlab chiqarilishiga sabab bo'ladi. Agar miyada melatonin va serotonin gormonlari yetarli bo'lsa, siz tongda baxtiyor holatda uyg'onasiz. 6-chi afsona: mushaklarni qisqartiring va siz bir zumda uyquga ketasiz. Bu o'z samarasini berishi turgan gap. Chunki mushaklar kun bo'yi ishlab, oqshom dam olishga haqli. Chuqur nafas olib, avvaliga oyoqlaringizni uchidan boshlab, barcha mushaklaringizni ketma-ket 5 soniyaga qisqartiring. So'ng 30 soniya bo'shashtiring. Asosiysi shoshilmang va jarayonga e'tiborli bo'ling. Agar bularning barchasini amalga oshirishga erinsangiz, uyqudan avval shunchaki o'rningizda yotgan holda oyoq barmoqlaringiz bilan mashq bajaring. 7-chi afsona: qo'rilayotgan go'sht ovozi uyquni chaqirishi mumkin. Qo'rilayotgan go'shtning tinchlantiruvchi va takrorlanuvchi tovushi miyaga ijobiy vibratsiya jo'natishi ilmiy jihatdan tasdiqlangan. Bu uxlash yoki ishlash uchun mumkin bo'lgan ideal tovushdir. Lekin uyqudan avval go'sht qovurishga hojat yo'q. Shunchaki audio tovushni tinglashning o'zi yetarli.
Aytgancha, ayrim mahsulotlar ham uyquga ketishga yordam beradi. Buning uchun kechki ovqatga, nonushtaga iste'mol qilinadigan yeguliklarni iste'mol qilishning o'zi kifoya. Bananlar tarkibidagi kaliy tufayli mushaklarning bo'shashishiga yordam beradi. Tuxumlarda esa sog'lom uyquga ko'maklashadigan oqsil mavjud. Bodom yurak urishini sekinlashtiradi. Suli va salisa miyaga kerakli miqdorda melatonin yuboradi. Tovuq yoki indiyo go'shtida triptofan bo'lib, u bo'shashtiruvchi gormonlarni ishlab chiqarilishiga sharoit yaratadi. Yogurt va boshqa sutli mahsulotlar ham shunday ta'sir ko'rsatadi. Uyqudan avval pishloq, yog'li va achchiq mahsulotlar va albatta qahvadan uzoq bo'lish zarur. 8-afsona: kunduzgi uzoq muddatli uyqu juda foydali. Albatta, kunduzgi uyqu yaxshi, lekin 1 soatdan ortiq uxlamaslik hamda buni tushki soat 2-3larga qadar amalga oshirgan ma'qul. Agar ko'p uxlasangiz, chuqur uyqu holatiga tushib qolib, noxush holatda uyg'onishingiz mumkin. Bundan tashqari, kunduzgi ko'p uxlab, tunda uyquga ketishingizga qiynalishingiz mumkin. Kunduzgi uyqu vaqti cho'zilib ketmasligi uchun uyg'otgichlardan foydalaning. Uxlash uchun iliq, qorong'u va tinch joy tanlang. Hech narsa haqida o'ylamang. Uyqusiz tunlar vaqtlar almashinuviga moslashishga yordam beradi. Tun bo'yi bedor bo'lish vaqt almashinuviga moslashishga ko'maklashishi mashhur afsona. Lekin o'zingizni uyqudan mahrum qilish vaqt almashinuviga moslashishga ko'maklashmaydi. Bunda imkon boricha ochiq havoda vaqt o'tkazish yordam beradi. Bo'lajak sayohatlarga avvaldan tayyorlaning. Yumushlaringizni shu asosda rejalashtiring. Uyga qaytishda ham shunday yo'l tutganingiz ma'qul. 10-afsona: uyqudan oldin dush uyquni ochadi. Albatta, agar siz muzdek suvda cho'milsangiz, uyqingiz ochilib ketishi aniq. Ammo iliq suvda cho'milish uyqu sifatini yaxshilashga yordam beradi. Chunki iliq dush stresslarni kamaytiradi. Natijada siz mazza qilib uxlaysiz. Siz uxlashga 1 soat qolganida nimalar bilan band bo'lasiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.